قل فبفضل الله ورحمته فبذلك فليفرحوا. الله تعالى اي حبيبم ايتين الله تعالى فضله ومرحمته الى انا شو بلان خرسان بسنلر ديد الله تعالى. الله تعالى فضله بو قران كريم Qur'oni Karimni bizga yetib kelishiga sabab bo'lgan zot, Allohni rahmati bo'lgan zot payg'ambar alayhisolatu vasallam. Ana shu bilan xursand bo'lsin bandalar deydi Alloh taolo. Bugun biz ana shu xursandchiligimizni izhor qilamiz. Ba'zi bir hozirgi ba'zi bir toifalar Mavlidni bid'at deydi. To'g'ri, bid'atligi rost. Bid'at degani yangi paydo bo'lgan narsa degani. Bid'at degan narsani ham ulamolarimiz ikkiga bo'lganlar. Bid'ati hasana deganlar, bid'ati sayyi'a deganlar. Bu bid'ati hasanaga kiradi. Butun islom ummati, tarixdagi zotlar, eng katta ulamolar buni Mavludi Sharifni jam bo'lib, bir joyga yig'ilib, Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni eslab yig'ilishni ittifoq qilganlar. Joiz deganlar. Eng katta bunda ajr bor deganlar. Ibn Hajar Asqaloniy rahmatullohi alayh shu borada aytadilarki, bunda juda ulug' katta savob bor deganlar. Faqatgina manmanlikka berilmasa, riyokorlik qilmasa, faqatgina Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'sha joyda eslansin deganlar. Men mana shu gapni o'qib o'rganishim jarayonida shu narsa aniq bo'ldiki deganlar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam Madinai Munavvaraga kelganlarida Yahudiylarni Ashuro kunini bayram roza tutayotganini ko'rib qoldilar. Shunda Rasul akram alayhissalom nima uchun siz roza tutayapsiz deb Yahudiylardan so'raganlarida aytishdiki, bu kunda Alloh taolo Musoga najot bergan kun bu. Musoga najot bergan, Fir'avnni g'arq qilgan kun. Daryoga g'arq bo'lgan. Alloh uni bizga ne'mat qilib bergan, najot qilib va balodan qutqargan. Shu uchun buni shukronasiga roza tutamiz deyishdi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam uni qoralamadilar. Balki Musoga sizdan ko'ra men haqliroqman deb Ashuro kunini rozasini tutdilar. Shundan aytadilarki Ibn Hajar Asqaloniy mana shu gapdan bitta Alloh ne'mat bergan kunni va bir balodan qutqargan kunni xoslab nishonlab har yili o'sha kunni belgilab olib roza tutsa yoki xursandchiligini izhor qilsa joizligi shundan kelib chiqadi dedilar. Aytaylikchi, endi Rasul akram sallallohu alayhi va sallamdan ko'ra buyukroq ne'mat bor ekan? Albatta yo'q. U zot shu darajada sizni biz ummatni g'amida kecha kunduz yurdilarki doimo ummat deyverganlaridan Alloh subhanahu va taolo bir kuni payg'ambar alayhisolatu vasallamga aytdiki, in shi'ta ja'altu amra ummatika ilayka. Buni imom Shahroviy rivoyat qiladilar. Ey habibim, agar siz xohlasangiz, siz istasangiz ummatingizni ishini siz o'zingizga topshiraman. Ha, bir ish o'zimizning ixtiyorimizga qolsa, xohlaganimizni qilamiz. Eng chiroyli narsani qilamiz, eng yaxshisini bo'lishini xohlaymiz. Payg'ambar alayhisolatu vasallam, xo'p, Parvardigor, seni bu rahmatingdan bo'ldi, men o'zimga bera qol desalar bo'lardi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni javoblarini qarang. Ey Parvardigor, men bu ummatlarimdan bo'lgan bitta bandaman. Men bularni birodariman. Aka-uka bir-biroviga nisbatan ba'zi paytda ko'ngli xush bo'lsa, ba'zi paytda g'azab kelgan payti bo'ladi. Ey Robbim, mandan ko'ra bularga san rahmdilroqsan dedilar. Alloh subhanahu va taolo shunda aytgan ekanki, idan la yuhzika abadan.
Ummatingizni ishi to'g'risida unaqa bo'ladigan bo'lsa, sizni hech qachon men xafa qilmayman deb Alloh taolo payg'ambar alayhisalomga xitob qilgan. Biz ana shu bizni g'amimizda o'tgan, hatto oxirgi nafaslarini ummati deb chiqargan zotni ummatlarimiz. Bugun ana shu zotni eslaymiz. Har bir salovat aytilganda birgalashib salovat aytamiz. Zero agar aytolmay qolsak, juda katta narsani boy bergan bo'lamiz. Sahobalarga qara, sahobalarga qarata Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, muflis kimligini bilasizlarmi dedilar. Muflis degani hamma narsasidan mosuvo bo'lgan, kasodga uchragan insonni aytadi. Sahobalar ha, ishi kasodga uchragan dedilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, haqiqiy muflis, haqiqiy kasodga uchragan shaxs mani nomim zikr etilganda salovat aytmagan kishidir dedilar. Bu ham o'zimizni foydamizga aslida. Biz bitta sallallohu alayhi va sallam deb qo'ysak, Alloh subhanahu va taolo bizga o'nta salovatni jo'natar ekan. Allohdan bo'lgan salovat Allohning rahmati. Bitta salovat aytib Allohning o'nta rahmatiga biz noil bo'lar ekanmiz. Alloh subhanahu va taolo mana shu davrada o'tirgan hammalarimizni bugun Alloh o'zini barakotu rahmatlari bilan o'rab xotirjam sakinatni qalbimizga joylasin. Bizni hozir bu davramizda Andijon shahridan mehmon bo'lib turgan juda xush ovoz hammalaringa yaxshi tanish ko'pchiligimizga Muhammadjon Qora akamiz, bu Davron Qora akamizlar mehmon bo'lib turdilar. Bu Mavludi sharifni inshaalloh bugun mehmonlarimizdan eshitamiz. Alloh subhanahu va taolo bugungi boshlanadigan bu mavludimizni o'zi dargohiga husni qabul aylasin. Marhamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية مستدرا فيض البركات على ما أنا له وأولى وأثني بحمد موارده سائغة هنية ممتطئا من الشكر الجميل مطايا وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجباه وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العطرة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا ناظما من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بحلا وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله أطل اللهم قدره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه.
وبعض فأقول هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله ابن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد ابن هاشم واسمه عمرو ابن عبد مناف واسمه المغيرة ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاءة القصية إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه ابن كلاب واسمه حكيم ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضى ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس وهو أول من أهدى البدن إلى الرحال الحرمية وسمعت صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان وهذا سلك نظمت فرائده بنان السنة السنية ورفعه إلى الخليل إبراهيم عليه السلام أمسك عنه الشارع وأبان وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل عليه السلام نسبته ومنتمى فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى أطل اللهم قبره الكريم بعرف شبي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه نسب تحسب العلا بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء حبذا عقد سدد وفقار أنت فيه اليتيمة العصماء وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية أورد الزين العراقي وارده في مورده الهني في مورده الهني ورواه حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا لاسمه تركوا السفاح فلم يصبهم عاره من آدم وإلى أبيه وأمه سرات سرى نور النبوة في أسارير في أسارير غررهم البهية وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه
ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم شهرا شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة الشريفة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من طائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم على الراجح 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي عنه صدا حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا مرحبا يا جد الحسين مرحبا مرحبا اي بلبلي شير الأبا هش كلدينيس صدقه بلسن بلدري منزل صدا هش كلدينيس ملك جا كلدي جهر غاول سدفني بتندر نسدی حقا بردری قمت بها هش کلدینیز زاد آلینگا ادوات تاشنی کملر اتر دفع تب حق ایت در تبت یدا هش کلدینیز حق زیافت کچسی آلم سدرن ایلدی سیر دبر لحظه ده ارشی علا هش کلدینیز جمله پیغمبرن تگرن نام برلن چرلدی یا نبیدن چرلدی سزنی خدا هش کلدینیز اجزیل امت گناخ الارز تب اول پادشاه وعد ایلم شادت سزنی خدا هش کلدینیز درگه هندن هچ کشینی نا امید قیتر مگل بزگدانر دردغه آلی شفا هش کلدینیز سز سنا ایدن دحیانی بجا قرغم زمان سمعنیز گایت حق دن برندا هش کلدینیز آسی اسیان چی گناه کار امتو چون یغلمن امتو چون ایلدم جنت ادا هش کلدینیز رمزنیز داغید یغلر بو غریب امتلری امتم دن چاقرین یا احمد هش کلدینیز رمزنیز غاتر ملوب درسم درود ایتسم سزه بولر اشته ایلسم جانم فیدا هش کلدینیز
Kel ende Cebrail Erş nespır gil Bunge mihman bul geni Resulullah gene bu Mezeval basam közlik Şems ve zuha yüzlik Berçeden şırın sözlik Resulullah gene bu Şamallar gavar beytken Seyir etşini koysan Bir adamlik kılmesen Resulullah geledun Deryalar gavar beytken Mevcul işini koysan Aldı da saka otursan Resulullah geledun Malikler gavar beytken Dozak işi gel yapsan Yolları göz tutsan Resulullah geledun Gılvallar gavar beytken Cennet işi gel açsan Başları gavar satsan Resulullah geledun Azrail gehen eytken Canan ışıl kuysen Hizmette mukum tırsen Resulullah geledun Ufuk mekam gebayil Yerlebet Cebrail Bunda etsen ya Resul Kanatların küyedun Kıyamet gün bulgen Yığılır berçe bende Resulullah kilgende Ümmetleri kiledun Ya ilahi Mekke Medine'ye yeter kumbarniken Teşne bağırıp ağır zemzemden içer kumbarniken Ustuni hennan mennanni kuçer kumbarniken Remzeniz gayetir mulu can tapşırar kumbarnikin Ahtarıp ahtarıp dosem izingizini çengige sürsem yüzümle Hak nasip etse yukursem izingizini Canım sizge fida ya Resulallah Bir mübarek sefer bulse yuk etsem Kabe yollerde kumlarga batsam Nur cemalingiz bir bar içimde görsem Canım sizge fida ya Resulallah Sizin isminiz yaşar her gönüllerde Salavatiniz dinmez daim tillerde Ümmet bekar kezer gurbet illerde Canım sizge fida ya Resulallah Min garip mezherge eylen bir nezer mehmudu hak Ul şefaat vaktine canın fida hoş geldiniz İsteseniz her kayuğandın necat Eydiniz peygamberimge es-salat Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله اللهم صل وسلم وبارك عليه جناب پیغمبرمز Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ni her kançı istesek, o zatını sıfat-ı hamidelerini gafirsek, adakıl bümeyle. Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselam hazır yine ettik. Bu kardamla hem özlerini hazır ki beytleri de islam ettiler. Ümmet gamide ötken zat. Sizi bizge en güzel ahlaklarını qilib Alloh taoloni roziligiga erishishimizga sazovor bo'ladigan amallarni o'rgatgan zot. Nafaqat bu dunyoda, hammamiz bu dunyodan o'tib
ertaga qiyomat kuni mahshargohda lahatdan bosh ko'tarib Alloh taoloning mahshargohiga yig'ilgan paytda hamma o'zi bilan o'zi bo'lib qolganda payg'ambar alayhi salatu vasallam o'shanda ham ummat g'amida bo'lar ekanlar. Insonlar Odam alayhi salamning huzuriga borishadi. Bu hadis sahih hadis. Shunda ma'nosi shu ma'noda borib, ey odam, sizni Alloh taolo birinchi yaratdi. O'z ruhidan pufladi sizga. Ey odam alayhi salam, bizni shafaat qiling. Odam alayhi salam, ey insonlar, men Alloh taolo qaytargan narsani qilib qo'ydim. O'sha daraxt mevasidan yemagin devdi yeb qo'ydim. Hali men shunga javob bersam ham katta gap. O'zimni g'amim o'zimga yetadi. Ibrohimga boringlar dedilar. Barcha payg'ambarlar shu yo'sinda bir-birlariga oshirib, oxiri payg'ambar alayhi salatu vasallamga navbat kelganda Rasul akram sallallohu alayhi vasallam o'shanda peshonalarini sajdaga qo'yib, ey Parvardigor, san mana ummatimni o'zing rahim qilgin, mag'firat qilgin deb payg'ambar alayhisalotu vassalom va ummatlariga mag'firat so'rarkanlar. Ana shu joyda Alloh subhanahu va taolo Rasul akram sallallohu alayhi va sallamga shafoat iznini berar ekan. Ana shu shafoatga hammalarimizni loyiq ummatlardan qilsin. U zotni eslab, u zotga jonlarimiz tasadduq. Jonlarimiz fido, bekor agar sahobalar jonim fidosizga yo Rasululloh deyishmagan. Haqiqiy jon fido qilishga arzugulik zot bo'lganliklari uchun ular shunday gapni aytganlar. Mana bu qora domlamiz o'qigan baytlar va Imom Barzanjiyni yozgan mana bu ma'ludi shariflari hammasi muhabbatdan kelib chiqqan. Qo'limizga hozir bir qog'oz bilan qalam berib, Rasul akram alayhi salom haqlarida ko'p emas, ikki qatorgina bayt bitib bergin desinchi. Bir baytini bita olamizmi? Ko'pchilik Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni tush ko'rishni orzu qiladi. To'g'rimi yo'qmi? Hammamiz orzu qilamiz. Qani Rasul akramimiz ko'rsak-da, u zotni bir muborak yuzlarini ko'zimiz bilan ko'rsak deymiz. Hammamiz aytamiz. Buni o'ziga yarasha mehnati bor ekan. O'tgan ulamolardan birlari doim men Rasulullohni tushimda ko'rsam, Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni bir bora ko'rsaydim tushimda deb doim o'ylar ekanlar. O'zlarini shayxlari, pirlarini huzuriga borib, Hazrat, men doimo orzu qilamanda, lekin bunga yetish olganim yo'q. Hazrat, bugun manikiga mehmon bo'lasan, keyin aytib beraman dedilar. O'ylariga olib borib, ayollariga aytdilarki, yaxshi, hamma ishtaha bilan yeydigan eng yaxshi ovqatni tayyorlang. Ovqatni tuzini ko'proq qiling dedilar. Borib o'zlari ko'rib, o'zlarining ko'ngillarini to'lmasdan yana ko'proq tuz soldilar. Ovqatni yeb bo'lishgandan keyin ovqat kirgan ichkarini ko'ydirishni boshlagan Hazrat bir piyola suv ichaysizlar to'xtang dedilar. Yana keladilar, bir piyola choy ichay yo to'xtang. Shu holat bilan kechqurun uxlab qoldilar. Ertalab turib pirlariga aytayotgan ekanlarki, Hazrat, kechasi bilan shunaqa joylarni tush ko'rmanki, suvlar oqib turibdi. Shunaqa zilol suvlar, shunaqa mazza buloqlar, yon atroflaridan daraxtlar, bir go'zal manzaralar, qonib-qonib suv ichimman dedilar. Pirlar aytgan ekanlarki, ustozlari, ko'rdingizmi? Tuzga bo'lgan tashnaligingiz kabi, suvga bo'lgan tashnaligingiz kabi Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni ham kechasi bilan o'ylab chiqqaningizda siz har kecha tush ko'rardingiz degan ekanlar. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizni u zotning tushlarimizga ko'rishligini Alloh nasib aylasin.
mana shu joyda imom o'tgan ulamolarimizdan Xaziniy rahmatullohi alayhni tasadduqlari bor. Hammamizga bir keraklik. Shuni qildan kelgancha bir o'qib berishga harakat qilamiz. Bismillah. Nazar sol osi ummatga tasadduq ya Rasululloh. Hamisha kor g'aflatga tasadduq ya Rasululloh. Mani boshlang hidoyatga tasadduq ya Rasululloh. O'shal mahsharda jannatga tasadduq ya Rasululloh. Soling daryo-i rahmatga tasadduq ya Rasululloh. Yig'ilsa avvalu oxir o'shal sahro-i mahsharga. Xaloyiq ergashurlar barchasi hodi-i rahbarga. Tarahhum qil o'shal soat bizingdek osi muztarga. Bormiz barcha tashna suv tilab soqiy kavsarga. Berar ahli saodatga tasadduq ya Rasululloh. Xudo qozi bo'lib tangla gunohimni hisob etgay. Hamma bandam mani qovushimga kelsin deb xitob etgay. Muhammadga kimikim ummat ermasdur azob etgay. O'shal kunni kishi kim o'ylasa doim savob etgay. Yetar ummat sharofatga tasadduq ya Rasululloh. Lahaddan bosh ko'targanda hamma va hasrat odirlar. Qiyomat shiddatidan kim hamma va vaylat odirlar. Hamma ummatlaring yig'lab yana ya Mustafa odirlar. Hamma Muhammad sajdaga boshin qo'yib va ummat odirlar. Qorul qolur ummat hijolatga tasadduq ya Rasululloh. Tarozuga solur a'molu ilni ul qiyomatda. Gunohidin savobi ko'p esa albatta rohatda. Behisht ichra kirar huru qusur birlam farog'atda. Xazini osi ummat saqlagin hifzu himoyatda. Qilay jonimni hazratga tasadduq ya Rasululloh. Istasangiz bo'lasiz g'amdan najot. Aytingiz payg'ambarimga assalom. As-salatu was-salamu alayka ya Rasululloh. As-salatu was-salamu alayka ya Habiballoh. As-salatu was-salamu alayka ya khayra khalqillah. Salatu salomlarimiz bo'lsin u zotga. U zot sallallohu alayhi va sallam o'zlarini bir muborak hadis shariflarida aytadilarki, jannatda Kavsar bulog'idan tashna lablarga suv berish ixtiyori menga beriladi dedilar. O'shanda butun insoniyat suv ichgani mani huzurimga kela boshlaydi. Men qo'limda bir juda bir qimmatbaho idish bo'ladi. O'sha idish bilan Kavsar bulog'idan suv olib Allohning bandalariga berishni boshlaydi. Va nihoyat oxirgi zamon ummatim keladi. O'shanda meni qo'limdan idish pastga tushib ketadi dedilar. Sahobalar aytishdiki, "Yo Rasululloh, siz bizga unda suv bermaysiz" dedilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning javoblari shu bo'ldiki, "Yo'q. Men suv beraman. Men oxirgi zamon ummatim bilan o'zimni oramda vosita bo'lishini xohlamayman. Men o'sha ummatlarimga o'z qo'lim bilan suv beraman" dedilar. Alloh subhanahu va taolo muhabbat bilan mana bu joyda shu zotga salovat aytib, shu zotni hurmatlaridan kelib turgan hamma mu'min musulmonlarga Alloh o'sha ne'matni, o'sha baxtni Alloh nasib etsin. So'zimizni oxirida Qur'oni Karimdan tilovat qilib, inshaalloh bu suhbatimizga yakun yasaymiz. Bu xonadon haqiga, bu xonadondan o'tganlar, otalari, akalari haqlariga va bu xonadonda o'sib ulg'ayotgan farzandlar haqiga inshaalloh ko'pchilik bo'lib shu
Peygamber aleyhissalatu vesselamını örtüge bir vasıta kılıp şu zatını hürmetlerden söyleyemiz, zara dualarımız icabet etse. Bu hanedanı hatim-i Kur'an'a kılınganken inşallah bana hatim diyen bağışlar, bana işan babamızla inşallah dua kıl verildi ama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم نور قلوبنا بحرمة القرآن ويسر أمورنا ببركة القرآن
واشرح صدورنا بتلاوة القرآن، واغفر ذنوبنا بعناية القرآن، حولنا سكرات الموت بشرافة القرآن، ثقل ميزاننا يوم القيامة بعظمة القرآن، إنك أنت الحنان المنان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منهما نسينا، وعلمنا منهما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، واهدنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. تلاوة قرآن، حلاوة إيمان، خشنود حضرت الرحمن. پروردگارا سنین 30 پارالی کلامین تلاوت قلب اقلگن. اقشلوکه آیت لرگه ای رب لرگه حب لرگه یور قلب اقلگن بلسه وزمونین غفور و رحمی صفتین بلن کچریم وشبو کلامین دن حاصل برگن سواب سمرسنه. بخشیده قلب اقلگ پروردگار وزم خبر قلگوچی زادسم من بهادر اوکمزنی پدرلری پدر بزرگوالری زینالدین بابانی روحانت لرگه و اکلر برادر اکلری زرفجانی روحانت لرگه و شو بهادر اوکمزدن اتکن آتا اولالدادن اتکن برچه مؤمن مؤمنلرنی آنه اولالدادن اتکن برچه مؤمن مؤمنلرنی خصوصا من شو هر جایلرگه اول وطن قلو اتکن وشبو کنده مرحوم و مرحومه بولگلرنی وشبو خاندان صاحبلردن اتکن اهل مؤمن اهل مؤمنلرنی اهل مسلم اهل مسلمانان روحانه درگه بسیده کلدوک الله سبحانه وتعالی برچلردن ازن راضی بولو وشبو اخیان تلاوت قرآن صاحبلردن برچلن روح لرگه یتگزگین روح لرنی شاد ایلگین خبرلرنی قرآن نورو بلن منور قلب آخرتلرنی آباد قلب صاحبلرنی ازن آسان قلب نامه اعمالرنی اون تمالردن بیرب قیامت کنیده صالحلر و صالحلر خطارده سبته ترشنگین اللهم ازن نصف قلگین پروردگارا اولم بار من شو اولوغ گونین شرافتیدن اولوغ آینین شرافتیدن من رب اول آینین من مولود آیلری پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم نین تولگن آیلرنی شرافتیدن من برگه من یغلدیک شو خاندانگه من یخشی مکانلرگه یغلیب دورمیز اولم بار من خزمت کن مولود اخوگن شو پیغمبر علیه السلام نین من صلواتلرنی ایتیب من جماعت بلن خوشلگن برچلرمز الله تعالی هدایت ده بردوام خلگین من قروکلرمز محمد جان قروکمز نی من امین جان قروکمز نی من برادر قروکمز نی و برادرلرمز نی الله تعالی دایما علملرگه علم لدولردن عطا قیگین من شنده مومن مسلمانلرگه خالص خزمت قلیب الله تعالی نی رزالگی بلن من شنده مولودلرنی چرایلی اوقوب بریب پیغمبر علیه السلام سیرتلرنی حیاتلرنی بزلرگه اوقوب بریب بزلرنگه تنشترگن شو قروکلرمز نی الله تعالی اکی دنیالرنی آباد قیگین من ازای یولردن قدم رنجیده قلب کلدیلر پروردگارا من قروکلرمزنی اولان بار هر بر باسیب کلگن قدملرگه اجر و ثواب‌لر یازیب گناه و معصیتلرنی اوزین اوچور پروردگارا من شو خاندان صاحبلردن قیلینگن خزمتلردن اللهم اوزین رازی بوگین ایلهی بیز اوچون خزمت قیلیب تورگن اوکلرمزدنم اللهم اوزین رازی بوگین قیلگن خیر احسانلرنی برادر اوکمزدن زوجلردن خاندان صاحب و صاحبلردن اوزین قبول قیلگین شرگه آمین ده پول کتب تورگنلرمزنی الله تعالی نیمه مقصد مرادلرمز بولسه الله اوزین رازی بوگنلرنی زیادسمنن قبول قیلگین پروردگار برچلرمزنی اونا هدایتده بردوام قیلیب یعنی که یل یعنی که آیلرده من شونده مولود آیلرده یغیلیب من شونده چرایلی مولودلر اوقوب بریشلیگنی من قروکلرمزگه اللهم اوزین نصیب قیلگین ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين الله تعالى وبارك بهم راح اسلام تعالى برادرانمز جان شفاكم كرام تعالى تست کنندگان سعی بازنده ایوانت دتا آنده ورش نصیب ایلگن خرال مزایا خونه کی گیان خرال داشت مقوما فاجد دارم از خارکی دارم از من عمت خدمت ده مزاح عمر ویلگن مزاح این لشون بخت سر عمت مختیگه مرد مختیگه سلام تینش مولیگ در آمان بالو
Daim şu hizmetlerde, dörlerde oturup duada buluşlar nasip eylesin. Muhabbet kutturgen bu cemaatiyem zürriyatlardan ahliyle ahrıp ağırlar çıksın perverdiyor. Bu ihsan kuledigen buralarımız vakemizi yiyen perverdiyor, ihsanlandırıyor, hidup kabul eylesin. Ferzantlardan ahli Kur'an, ahli ilimler çıkıp kıyamette başlarına taş girediyen ahli ferzantlardan buluş nasip eyle. Allahümme salli ve sallim ve berek eyle. Allah razı olsun, bereket opiyle, rahmet. Kaç kilometre mi? 30 kilometre.